Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun sizlar bilan yana kutubxonachingiz Abdulaziz Muhammad. Bugun sizlarga tavsiya qiladigan kitoblarimdan biri bir yozuvchining o'zining hayotidan kechirgan kechinmalari va bir yozuvchining hayoti davomida olgan xulosalari haqidagi kitob desam bo'ladi. O'tkir Hoshimovni biz yaxshi va mukammal kitoblarni yozadigan yozuvchi sifatida va yaxshi inson sifatida juda yaxshi taniymiz. Bugun sizlarga tavsiya qiladigan dunyoning ishlari kitobi ayniqsa onalarimizga bo'lgan muhabbatimizni o'zgartirib yuborishligiga aminman. Har bir inson o'z onasini doimo yonida bo'lgisi, onasidan ayrilgan insonlar yana bir soniya bo'lsa ham onasining oldiga qaytishligi, onasining duosini olishligi va onasining oldida hech bo'lmasa oyog'iga boshini qo'yib yotishligini orzu qiladi. To'g'rimi? Onalarimizni qadriga borliklarida yetaylikki, o'tganlardan keyin kech qolamiz. Bugun sizlarga tavsiya qiladigan kitoblarimdan biri Dunyoning ishlari kitobi ham bizga aslida onalarimiz o'zi qanday insonligi, onalarning farzandlariga bo'lgan muhabbati, farzandlarining onalarini tushunmagan holatda dillariga azor berib qo'yishlari haqida deb ayta olamiz. O'tkir Hoshimovning boshidan kechirgan kechinmalari, onalarga bo'lgan muhabbati haqida mana shu kitob orqali tanishishingiz mumkin. Farzandlarimizni onalarga bo'lgan muhabbatini ziyoda qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, yoki bo'lmasa kattalarga hurmat, ertaga afsus qiladigan ishlarni qilmasligi uchun bugunning o'zidan tushunishligini, bugunning o'zidan hayotga chuqurroq, terangroq qarashligini xohlasak, albatta kitob bilan do'st qilaylik. Mana shunday kitoblardan biri esa O'tkir Hoshimovning kitoblaridir. Dunyoning ishlari kitobini o'qir ekanman, onamni yana bir marta taniganday bo'ldim. Hattoki onam bilan kechirgan kechinmalarim, har bir lahzalarim ko'zimning oldidan o'tdi. Kitob o'qiyotgan vaqtingizda albatta onangizni ko'z oldingizga keltirasiz va onangizga bo'lgan muhabbatingiz yanada ko'payib, onangizni oldida ko'proq vaqt kechirishlikka, uni qadriga yetishlikka, uning har bir gapiga sabr qilib yetishlikka, har bir siz uchun azor deb aytayotgan narsalari aslida onamizning qanday muhabbatlar to'la bo'lgan tushunchalari, bizlarga tavsiyalar ekanligini mana shu kitobdan so'ng anglashlingiz yana teranroq bo'ladi. Kitoblarni bir yaxshi ko'rmaydigan insonning yaxshi ko'rishligi uchun ishlatadigan ko'zoynagiga o'xshatsa bo'ladi. Biz hayotga qarar ekanmiz, hayotda yaxshi ko'rolmagan juda ko'p jihatlarimizni biz kitob orqali taniy olamiz. Biz o'tmishdagi insonlarning qilgan xatolari va ularning qilgan xatolari uchun kelib chiqqan jabrlarini mana shu kitoblar orqali bilamiz. Va mana shu xatolarni takrorlamaslik uchun va mana shu xatolardan yiroq bo'lishlik uchun ham kitoblarga oshno bo'lishligimiz kerak. Dunyoning ishlari kitobini albatta o'qib ko'ring. Ayniqsa O'tkir Hoshimovning farzandlari bilan bo'lgan tuyg'ulari, onalari bilan bo'lgan tuyg'ulari, onalari bilan boshidan kechirgan kechinmalari sizni qalbingizni larzaga solishligiga aminman. Dunyoning ishlari kitobini o'qir ekanman, bir voqea hech yodimdan chiqmadi. To'g'risi, O'tkir Hoshimov qish paytida televizordagi antennani tuzashligi uchun tomga chiqib ketadilar. Havo juda sovuq va yomg'ir yog'ish arafasida bo'lganligi uchun onalari chiqib, "O'g'lim, ustingga bir qalinroq narsa kiyib olsang bo'lardi" deganlarida ham qiyinchilik, ham sovuqdan jabr ko'rayotgan O'tkir aka, "Onajon, qo'yavering, hozir tushaman. Siz ichkariga kirib dam olavering, xalaqit bermang" deb ichkariga kirgizib yuboradilar. Ana shu paytda o'g'illari Farroh aka ko'chaning yuzida kichkina bola bo'lgan vaqtlari ko'chaning yuziga chiqib dadalariga qarab turadilar. Va dadalariga qarab turgan vaqtlarida ularning ham ustlarida qalin kiyimlari bo'lmaganligi uchun bolalarning sovuq qotayotganligini ko'rib, "Nimaga ustingga narsa kiymaysan, kiysang bo'lmaydimi, kir ichkariga" deyotganlarida mana shu gapni aytib bo'lishlari bilan onalarning aytgan gaplari yodlariga tushib ketadi va onalari qalin kiyim olib chiqqan vaqtida pastga tushib erinmasdan ustlariga kiyimlarini kiyib, onalarini bag'rlariga bosib rahmat aytganlarini guvohi bo'lishingiz mumkin. Biz ham mana shunday xatolarga juda ko'p yo'l qo'yamiz. Onalarimiz bizga aytayotgan har bir gaplari, onalarimizning biz uchun pishirgan ovqatlarga beradigan raddiyalarimiz onalarimizga qanday qattiq ta'sir qilishligini mana shu kitob orqali yana bir bor bilishligimiz mumkin. Kitob haqida sizlarga ozmuncha bo'lsa ham ma'lumot bera olgan bo'lsam va ozgina bo'lsa ham kitobga qiziqtira olgan bo'lsam, g'oyatda xursandman. Ha, aytgancha, bu kitoblarni bizga yetkazib berishlikda yaqindan yordam berayotgan Bookmarket savdo do'koniga alohida tashakkurlarimizni bildirib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.